Uchalasidan birini tanlanglarchi, bolalar. Alaykum assalom. Ichini oching. Qo'shiq aytib bering, 200 ming beraman. Любой qo'shig'ingizni ayting. Tohir Sodiqov. Tayyormisiz? Agar menga bo'lgan sevginchim bo'lsa, agar tanlaganing jonim bo'lsa, uzatong qo'ling menga, o'zi sevgim timsoli o'zik taqayunga, bir umrga. Bo'ladi? Молодец. Мужик. Bittada, молодец. Ha, sizga nima? Katta pul emas bu. Men sizga 100 dollar bermayapman. Instagramga ham obuna olaman, adashmasam. Ko'p ko'raman aka sizni. Yo'q. Juda ko'p ko'raman. Ha, Telegramingizni ko'rsatingchi faqat. Ha, ko'rsatdim. Mana aka. Ovozimdan tanimadingizmi? Yo'q, tanidim, cho'ta qaysi bloger ekan deb hozir taniyapti. Obunasiga. Ha, ha. Obunasiga. Rahmat aka, kuzatib turaman sizni Telegramda. Instagramdan ko'p chiqarsiz lekin. Endi aylanasiz Instagramda. Mayli aka.